Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli kanalim mehmonlari, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga to'yimli, yumshoqqina bo'lib chiqadigan gulkaram pishirib ko'rsatmoqchiman. Marhamat. Shunaqa bir bosh gulkaramni olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana shunaqa qilib bo'laklarga bo'lib olamiz, chiroyli qilib. Ikkita qilmoqchi edim, fikrimdan qaytdim. Bugun bitta qilib ko'rsatdim sizlarga. Mana shunaqa qilib kesib oldim. Gulkaramni albatta yuvib ishlatish kerak. Hozir men buni 2-3 marta yuvib yuboraman. Chunki buni usti ochiq holatda bo'ladi. Oddiy karamga o'xshab qavat-qavat tonlari bo'lmaydi, ochiq bo'ladi. Shuning uchun 2-3 marta yuvib yuboramiz. Bu orada mana gazga suv qo'yib oldim. Suv qo'ydim. Endi qaynab chiqsa, mana suvimiz qaynab chiqdi. Bir osh qoshig'ida tuz solamiz. Tabga ko'ra bir osh qoshig'ida tuz solamiz. Qaynab chiqqan suvimizga gulkaramlarimizni birin-ketin tashlab olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Qozonga solayotgan gulkaramlarimizni 7-8 minut davomida pishirib olamiz. Orada vilka bilan ko'rib tursak ham bo'ladi. Pishyaptimi, yo'qmi? Balki tezroq pishar. So'yganimizdan keyin qaynavi pasayib qoldi. Ozgina qopqoqni ushlab turamiz, qarab turamiz. Yana bir qaynab olguncha, qaynagandan keyin qopqog'ini ochib, gulkaramlarimizni ko'rib turamiz. Mana qozonimiz qaynab chiqdi, azizlarim, ko'rib turganingizdek. Qaynab chiqqandan keyin 7-8 minut yana pishishiga qaraymiz, qaynatib olamiz. Gulkaramlarimiz pishdi, mana sekin olamiz. Tayyor bo'lgan gulkaramlarimizni qozondan oldik. Endi bunga klyar tayyorlaymiz. Klyariga 4 ta tuxum chaqib oldim. 1 choy qoshiqda paprika solamiz. 1 choy qoshiq paprika soldim. Endi tuz solaman tabga ko'ra. 4 ta tuxumimizga mana shu tuzimiz ham ko'plik qiladi, bo'ladi mana shu tuz. Endi aralashtiramiz yaxshilab. Bu safar pishirayotganda faqat tuxumga pishiraman. Boshqacha pishirishlari ham bor. Unga, talqonga, smetanaga qo'shib har xil pishirishlar bor. Keyingi pishirishlarimda albatta ko'rsatib boraman. Klyar tayyorlab oldim. Endi mana qozonchomizga yog' quyib olamiz. Yog'imizni quyib olamiz. Yog'imiz qizidi. Bir dona kichkinasidan tashlab oldim. Proba qilib ko'raylik deb, mana qizartiryapti. Endi kattasidan tashlasak bo'ladi. To'rtta tashlab pishirib olaman. Mana birinchi tashlagan gulkaramlarimizni pishirib oldim. Mana qizil bo'lib pishyapti. Yoyilib ketgani yo'q. Mana azizlarim, shuna qilib tartib bilan pishirib olamiz. Mana oxirgisini pishirib olyapman azizlarim. Tayyor bo'ldi.
Azizlarim, mana gulkaram pishirish jarayonimiz ham nihoyasiga yetdi. Albatta ketkizgan vaqtlaringizga rozi bo'lib qo'yasizlar. Agar yoqqan bo'lsa, siz ham oilangizda tayyorlab ko'ring. Menimcha juda ham hammaga yoqadi, juda ham yaxshi. Salomat bo'ling. Yanagi video roliklar orqali uchrashguncha xayr. Allohga omonat. Men sizlarni yaxshi ko'raman.